Assalomu alaykum, hurmatli studentlar. Bugungi mavzumiz ekstra genital kasalliklar fonidagi homiladorlikning ketishi. Mavzu: homiladorlik tug'ruq va chilla davridagi gipertensiv buzilishlarda homiladorlikni olib borish. Eng avvalo gipertensiv sindrom nima ekanligi haqida tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Demak, gipertensiv sindrom homilador ayollar uchun qon bosimining 140 ga 90 mm simob ustiga ortib ketishi. Agar homilador ayolning qon bosimini o'lchagan paytimizda unda sistolik qon bosimi 140, diastolik qon bosimi 90 mm simob ustuniga chiqqan bo'lsa, demak bu yerda gipertenziya bor deb o'ylashimiz mumkin. Hali aniq diagnoz qo'ymaymiz. Qachon aniq diagnoz qo'yishimiz mumkin? Qachonki homilador ayolni qon bosimini o'lchaganimizdan keyin 4 soatdan keyin yana qayta qon bosimini o'lchaymiz. Yani bu sefer ham sistolik qon bosimi 140, diastolik qon bosimi 90 mm simob ustuni bo'lib chiqsa, yana oradan 4 soatni tashab 2 marta qon bosimini o'lchanadi. 2-chi marta ham o'lchagan paytimizda qon bosimi 140 ga 90 mm simob ustuniga chiqqan bo'lsa, demak, ayolda gipertenziya alomatlari bor deb diagnoz qo'yamiz. Endi bu gipertenziya kasalligi bu gipertenziya kasalligimi, bu homiladorlik gipertenziyasimi, preeklampsiya yengil darajasimi, preeklampsiya og'ir darajasimi yoki eklampsiya xurujimi? Buni bir-biridan farqlab olishimiz kerak. Demak, qachon biz gipertenziya kasalligi deb aytamiz? Qachonki ayolning qon bosimi 140 ga 90 mm chiqqanda, homiladorlik muddati hali 5 oylikka yetmagan bo'lsa, ya'ni 20 haftalik bo'lmagan homiladorlik muddati. Shunday holatlarda biz gipertenziya kasalligi deyishimiz mumkin. Demak, gipertenziya kasalligi bo'lishi uchun homiladorlikni hali 5 oylikkacha yetmagan muddatlarida qon bosimining 140 ga 90 mm ga chiqishiga aytiladi. Yoki homilador bo'lmasdan oldin anamnezda uni qon bosimi ilgari chiqib yurgan. Bunday holatlarda ham gipertenziya kasalligi deymiz. Nimaga? Chunki homiladorlikning 20 haftasigacha, ya'ni 5 oylikkacha homiladorlik qon bosimiga hech qanday ta'sir qila olmaydi, ya'ni uni ko'tarilishiga sabab bo'la olmaydi. Shuning uchun ham homiladorlikning 5 oygacha agar ayol kishida qon bosimi 140 ga 90 mm ga chiqsa yoki hali homilador bo'lmasdan oldindan bunda qon bosimining chiqish alomatlari bo'lgan bo'lsa, bunday holatlarda surunkali gipertenziya kasalligi deb ataymiz. Bunda ayollarda qanday tekshirishlar o'tkazishimiz kerak? Bularni umumiy ko'rikdan o'tkazamiz. Qon bosimini o'lchab nazorat qilib turishimiz kerak. Umumiy qon tahlillarini tekshiramiz. Ayniqsa umumiy qon tahlillarida trombostlar sonini aniqlash kerak bo'ladi. Bundan tashqari biohimik tekshirishlar o'tkazamiz. ALAT, ASAT, bilirubinga tekshiriladi. Elektrokardiogramma tekshirishlar o'tkaziladi. Sidikda oqsillar miqdorini o'lchashimiz kerak. Sidikda oqsillar miqdori birinchi marta bir martalik 4 soatlik sidikdagi oqsillar miqdori va 24 soat davomidagi sidikdagi oqsillar miqdorini o'lchashimiz kerak. Va qo'shimcha organizmdagi yangi topilgan somatik kasalliklarga qarab turib qo'shimcha mutaxassislarni ham jalb qilishimiz mumkin. Hozir preeklampsiya hozir gipertenziya kasalligi haqida tushunchaga ega bo'ldik. Demak, homiladorlikning 20 haftasigacha qon bosimining chiqishi bu ayolda gipertenziya kasalligi deb diagnoz qo'yishimizga asos bo'la oladi. Ammo gipertenziya kasalligining ham ikkita darajasi bor. Ya'ni bu birinchi yengil darajasi va ikkinchi bu og'ir darajasi. Qachon biz yengil darajasi deymiz? Qachonki qon bosimi 140 ga 90 ga chiqib sistolik qon bosimi 140 dan to 159 gacha, diastolik bosim 90 dan to 109 gacha oshgan paytda bu qon bosimini biz yengil surunkali gipertenziya kasalligi deb ataladi. Agarda qon bosimi homiladorlikning 20 haftasigacha ko'tarilgan paytda 160 ga 190 mm simob ustiga chiqsa, bu gipertenziya kasalligining og'ir darajasi deb baholanadi. Qachon homiladorlik gipertenziyasi deyiladi?
Kaçan ki homiladorlik 20 haftası yetkende, homiladorlik 5 aylık bugünden keyin, kan basımının 140'a 90 mm'ye çıkışı, bu homiladorlik hipertenziyası deyiladi. Homiladorlik hipertenziyası da fakat kan basımının çıkışı klinikaları ayolda namayan boladı. Homiladorlik hipertenziyasının ham yengil ve ağır dereceleri tafavut kılınadı. Bu yerde ham homiladorlikning 20 haftasından keyin kan basımının çıkıp getişi, demek homiladorlik hipertenziyası deyiladi. Homiladorlik hipertenziyasının yengil derecesi kan basımının sistolik kan basımının 120'dan 159 geçe milimetre sımab üstüne geçe çıkışı, diastolik kan basımının 90 milimetre sımab üstünden 109 milimetre sımab üstüne geçe çıkıp geçişi ve homiladorlik hipertenziyasının yengil derecesi deyiladi. Şimdi homiladorlik hipertenziyasının ağır derecesi deyip kaçan aytamız? Kaçan ki homiladorlikning 20 haftasından keyin kan basımı 160'ga 90 milimetre sımab üstünden oşup gitse, bunda homiladorlik hipertenziyasının ağır derecesi değişimiz mümkün. Kaçan biz preeklampsiya deyip atayımız. Preeklampsiya deyip atayışımız için bana şu hipertenziyaga preeklampsiya albatta fakat homiladorlikinin 20 haftasından keyin yüzüge keladi. Preeklampsiya deyişimiz için preeklampsiya deyişimiz için albatta kan basımı homiladorlikning 20 haftasından keyin 5 oyligidan keyin kan basımı ko'tarilgan bo'lish kerak. Preeklampsiya ham mana shu gipertenziya belgilari bilan birgalikda albatta sidikda oqsillarning chiqishi, proteinuriya, ya'ni proteinuriya sidikdagi oqsillar miqdori 0.3 mg'dan yuqori bo'lgandagina biz preeklampsiya yuzaga keldi deyishimiz mumkin. Preeklampsiyaning 3ta belgilari bor. Ya'ni bu birinchisi gipertenziya bo'layotgan bo'lsa, mana shu gipertenziyaga sidikdagi oqsillarning qo'shilishi bu preeklampsiya deyiladi. Yoki gipertenziyaga birdan hosil bo'layotgan shishlar qo'shilganda preeklampsiya deyishimiz mumkin. Preeklampsiya o'zining ham yengil va og'ir darajalar tafovut qilinadi. Preeklampsiya qachon preeklampsiya deymiz? Qachonki mana homiladorlik gipertenziyasida faqat qon bosimi ko'tarilgandi, lekin sidikda oqsil yo'q edi, ayolning organizmida shishlar yo'q edi. Endi homiladorlikning 20 haftasidan keyin homiladorlik gipertenziyasiga qo'shilyapti, sidikda oqsillar miqdori 3 mg'dan ortib ketdi yoki ayol birdaniga shib ketdi. Bunday paytlarda o'zi preeklampsiya yuzaga keldi deymiz. Lekin shishlarga albatta e'tibor berishimiz kerak. Bu shishlar oyoqlarda bo'lsa, bu fiziologik jihatda ham ayollarda, homilador ayollarda 85% da normal oyoqlarning shishlari kuzatiladi. Bu shishlar kechga borib ko'payadi, ertalabga kelib kamayadi. Bu normal fiziologik holat deyiladi. Qachon biz patologik shishlar deb ataymiz? Qachonki shishlar agar oyoqlardan qoringacha chiqsa, ayniqsa rombusman chuqurcha sohasi shib ketgan bo'lsa va bu shishlar birdaniga yuzaga kelgan bo'lsa yoki shishlar qorin va butun tanani yuzgacha shishlar yuzaga kelgan bo'lsa, anasarka holatlarda yuzaga kelgan bo'lsa, bunday holatda biz preeklampsiya deymiz. Demak, preeklampsiya ham bir-biridan yengil va og'irlik darajasidan farq qiladi. Demak, sidikdagi oqsillarning bo'lishi yoki shishlarning bo'lishi bilan birgalikda qon bosimining 140'ga 90 mm sımab üstünden to 159'ga 109 mm sımab üstüne geçe çıkış halatları kudu sürünkeli hipertenziyadek, kudu homiladorlik hipertenziyasidek preeklampsiyaning yengil derecesi deyiladi. Fakat ulardan farkı bir yerde hipertenziya bilan birgalikda sidikda oqsillar çıkadı ve shishlar birdan hosil bo'lgan shishlar qo'shilishi preeklampsiyaga o'tganligini ko'rsatib beradi. Bu uni ko'rsatib berguvchi belgilar hisoblanadi. Bunday holatlarda bu kriteriyalar bilan biz preeklampsiya yengil darajasi deb diagnoz qo'yamiz. Qachon biz preeklampsiya og'ir deb diagnoz qo'yamiz? Qachonki qon bosimi sistolik qon bosimi 160 mm sımab ustundan oshib ketsa, diastolik qon bosimi 110 mm sımab ustundan oshib ketsa, sidikda oqsillar miqdori 3 mg'dan yuqori 4, 5, 6 mg'gacha oshib ketishi, shishlarning rombusman chuqurchalarida paydo bo'lishi yoki butun tanani shishlar bosganda, anasarka bo'lgan holatlarda biz preeklampsiya og'ir deb
diagnoz koyamız. Demek preeklampsiya ağır deb diagnoz koyduk. Şimdi preeklampsiyanı biz özü kaçan davalayımız? Preeklampsiyanı davalaşımız için biz preeklampsiya yengil diagnozu koyganımızda kasallı fakat nazorat kılışımız gerek. Bunu har 4 saatte kan basımını ölçüşümüz gerek ve pulsunu ölçüşümüz gerek. Umman ayolunu halatını bakalıp çıkartken sidiknin muhtarı kub kamligiga trombositler soniga ahamiyat berishimiz kerak, biohemiya analizlarga ahamiyat berib, preeklampsiya yengilning og'irga o'tib ketmaslik holatlarini nazorat qilib borishimiz kerak. Bu yerda dori-darmonlar qilinmaydi. Demak, faqat nazorat qilamiz. Preeklampsiya og'ir deganimizda deb diagnoz qo'yganimizdan keyin biz endi dori preparatlarni qo'llashni boshlaymiz. Nima uchun biz dori preparatlarni qo'llash deyapmiz, davolash demayapmiz? Chunki preeklampsiya og'irni davolab bo'lmaydi. Uni davosi faqat homiladorlikni tug'dirish kerak yoki operatsiya qilib ona qornidan olishimiz kerak. Qachonki homila ona qornidan chiqadi, preeklampsiya og'ir yaxshi bo'ladi. Ungacha hech qanday davo yordam bermaydi. Biz masalan preeklampsiya og'ir deb diagnoz qo'yganimiz uchun zudlik bilan magneziyali terapiya boshlashimiz kerak. Nima maqsadda? Nima qilib beradi magneziya? Magneziya bosh miyadagi shishlarni oladi. Atok mozga bosh miyadagi shishlarni oladi. Agarda magneziya qilmasak, bosh miya shishib ketadi va ayol preeklampsiyaning og'ir darajasiga o'tib ketadi va preeklampsiyaning og'ir darajasidan eklampsiyaga o'tib talbasa sudurgi holatlari yuzaga kelib komaga tushishi va hatto hayotdan ko'z yumishi mumkin. Mana shunday og'ir oqibatlarga kelmaslik uchun biz preeklampsiya og'ir deb diagnoz qo'ygan zahotimiz Zuspan usulida ayolga magneziyalni davoni boshlaymiz. Zuspan usulida magneziya qanday qilib yuboriladi? Zuspan usulida magneziya 25 foizlik magneziy sulfat 20 ml suyuqligi eritmasi 0.9 foizlik fiziologik eritmaning 20 ml'ligini eritmasi bilan 50 gramlik shpritsga tortib olinadi. Va 20 minut davomida juda sekinlik bilan to'g'ridan to'g'ri tomir ichiga yuboriladi. Demak, 20 gram magneziyni 20 gram fizrasvorda 50 gramlik shpritsda 20 minut davomida ayolga yuborishimiz bu Zuspan usulida magneziyni yuborish deyiladi. Zuspan usulida magneziy yuborish bilan bir vaqtning o'zida ayolga Karinfar nifidipin tabletkasini berishimiz kerak. Karinfar yoki nifidipin 10 mg til ostiga beriladi va Zuspan usulida magneziy qilishni davom ettiryapmiz. Ukolni tugatganimizda 20 minut ichida ukolni tugatganimizdan keyin tomir ichi muolajasini tugatganimizdan keyin ayolni 15 minutdan keyin qon bosimini o'lchaymiz. Agar qon bosimi hali 140 90 gacha tushmagan bo'lsa 15 minutdan keyin demak yana ikkinchi tabletka nifedipinni til ostiga shimishga beramiz. Har 15 minutda ayolning qon bosimini o'lchab boramiz va nifedipin 10 mg'dan til ostiga shimish uchun beramiz. 5 martagacha berishimiz mumkin. Qon bosimi 140 90 ga tushgandan keyin unga boshqa tabletka berilmaydi. Magneziy sulfatni ushlab turuvchi dozasini albatta ulab qo'yishimiz kerak. Ayolda to'g'ri faoliyati boshlanganmi, boshlamaganmi? Bundan qat'iy nazar albatta ushlab turuvchi homiladorlikni 20 haftasidan keyingi preeklampsiya og'ir deb diagnoz qo'yganimizdan keyin ushlab turuvchi magneziyalni terapiya boshlanadi. Bu magneziyalni terapiya qanday bajariladi? Bu magneziyalni terapiyani bajarishimiz uchun 500 ml'lik fiziologik eritmani 100 g'ini to'kamiz. Unga 100 ml magneziy sulfat solib tayyorlagan aralashmamizni sistema orqali ayolning periferik tomiriga ulaymiz. Va bu magneziya protokol bo'yicha 1 minutda 9 tomchigacha ketish kerak. 7 tomchigacha ketish kerak. 7 tomchigacha ketish kerak. Endi 1 minutda 7 tomchi magneziy ketayotganligini qanday bilamiz? Buni bilishimiz uchun 1 minutimiz 60 sekund.
60 sekundni 7 ga bo'lsak, bu 8 yarimdan tushadi. Demak, har 8 9 deganimizda bir tomchi tushish kerak. Demak, biz sanaymiz tomchining tushishini. Bir tomchi tushgandan keyin biz 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 deganimizda bir tomchi tushdi. Yana sanaymiz. Yana 9 deganimizda bir tomchi tushyapti. Demak, to'g'ri magnezning dozasi bemorimizga to'g'ri ketyapti. Agar biz magnezning tomchilarini juda tez yuborib yuborsak nima bo'ladi? Agarda magnez tomchilari juda tez ketsa, agar magnez miqdori organizmga ko'proq kiradi. Organizmga ko'p kirgandan keyin organizmda magnezdan zaharlanish, magnezal intoksikatsiya yuzaga keladi. Magnezal intoksikatsiya belgilarini biz qayerdan bilishimiz mumkin? Demak, kasal nafas olayotganimizda qorin mushaklari, diafragma, ko'krak mushaklari qatnashadi. Magnez organizmga ko'p kirgandan keyin bu mushaklarni falaj qiladi va ko'krak mushaklari nafasda qatnasha olmay qoladi. Xuddi ko'kragimiz ustidan qattiq narsa bosib turganday nafas ololmaymiz, olgan nafasimizga to'ymaymiz. Ya'ni nafas yetmovchilik belgilari bo'ladi ayolda va savollarimizga to'g'ri javob bera olmay qoladi. Hatto masalan 2 ga 2 ni qo'shsak necha bo'ladi degan savolimizga javob bera olmay qoladi. Bular hammasi magnezal intoksikatsiyaning belgilari hisoblanadi. Bunday paytda nima qilishimiz kerak? Agarda kasalga zudlik bilan magnez intoksikatsiyasini snimat qilib yechib olmasak, kasalimiz nafas yetishmovchilikdan o'lishi mumkin. Bunday holatlarda magnezani antidoti kalsiy glukonat qilinadi. Kalsiy glukonatni 10%lik 10 ml eritmasini zudlik bilan tomir ichiga intravenna struyna yuborishimiz kerak. Kasal ozgina o'ziga keladi. Bu vaqtni ichida biz o'zimizga yonimizga reanimator vrachlarni va malakali shifokorlarni yordamga chaqiramiz. Kasal ahvoli yaxshi tomonga qarab o'zgarishi kerak. Lekin magnez qilishimizga qaramasdan kasal ahvoli yaxshi tomonga o'zgarmayapti va yaxshi nafas olmayapti. Nafas yetishmovchilik belgilari paydo bo'ldi. Bunday paytlarda nima qilamiz? Bunday paytlarda kasalni uzaytirilgan IVL apparatiga olamiz. Kasal uzatilgan IVL apparatda qoladi va kerak bo'lsa yana qo'shimcha kalsium orqali kalsiy glukonatni yuborishimiz mumkin. Misol uchun, mana hayotiy bir praktika bo'lgan. Bu praktikada kelyapti, preeklampsiya og'ir darajasidagi bemorlar reanimatsiya bo'limida yotadi. Reanimatsiyada yotgan bemorga 400 mg fizrasvorga 100 mg magnezini solib, kasalni tomiriga ulab, hamshira sanayapti. Xuddi boyagi sanaganimizdek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha, bir tomchi ketyapti, to'g'ri ketyapti. Sistemaga teginmay, bemalol yoting deb hamshira istorasini yozib o'tiribdi kasal oldida. Lekin kasal aytyapti, 9 deganda bir tomchi ketsa, bu shuncha fizrasvor qachon tugaydi? Bu osmonqolim tezroq tugagani yaxshi deyaptidagin, kasal o'zi sistemani ko'tarib qo'yapti, baland qilib qo'yapti. Juda tez ketyapti kasalga magnezi. Hamshira istoralarini yozib bo'lib, kasaldan xabar olaman degancha kamida eng yaqini 15 minut vaqt o'tadi. 15 minut, 20 minut, hatto yarim soat bo'lishi mumkin. Hamshira kelsa kasal oldiga, kasalda ahvoli yaxshi emas, nafas ololmasdan savollarga javob bera olmasa yotibdi. Qarasa, kapelnitsa juda ham tez ketyapti. Tezda o'chiradi, kalsiy glukonat antidotini qiladi va doktorni chaqiradi. Boyaga aytganimizdek barcha shoshilinch yordamlar ko'rsatiladi. Magnez kalsiy glukonat antidoti qilinadi. Kerak bo'lsa yana qo'shimcha dozalar qilinadi kalsiy glukonatni. Uzatilgan IVL'ga qoldiradi. Kasalni o'ziga keltirish uchun uzoq vaqt o'tadi. 6 soat, hatto 1 kundan keyin kasal o'ziga keladi. Kasal o'ziga kelgandan keyin undan so'raladi. Nima uchun siz bunaqa ahvolga tushdingiz desa, kasal o'zi aytib beryapti. Bu kapelnitsam juda sekin ketyapti, tezroq ketsin deb baland qilib qo'ygandim, deyapti. Demak, nima bo'ldi bu yerda? Demak, kasal sistemani baland qilib qo'ygandan keyin organizmga juda tez ko'p miqdorda magnez kirdi va organizmni zaharladi va mushaklarni paralizga uchratdi va kasalnida nafas yetishmovchilik belgilarini olib keldi va kasalning ahvolini og'irlashiga sabab bo'ldi.
Çünkü ham magnezin dozasını aytilgan dozlarda yuborish şart. Onu hiç kaçan bundan ko'p tezroq yuborish mumkin emas. Yoki aksincha ham bo'lishi mumkin. Mesela o'sha magnezin dozasını juda kam yubordik. Mana mesela 1 minutda 7 tomcha emas, 9 deganimiz emas, 15 deganimizda 1 tomchi ketdi. Bu 15 deganimizda 1 tomchi degani 60 sekundni bo'ylatgan bo'lsak, 1 minutda 4 tomchi yoki 5 tomchi ketyapti degani. Agar mesela 7 tomchi emas, 4 tomchi yoki 5 tomchi ketsa nima bo'ladi? Bunda organizmga kiradigan magnezning miqdori organizm uchun yetarli emas. Ya'ni miya shishini oldini olish uchun yetarli emas. Bunda paytda preeklampsiya yana rivojlanadi, miya shishi rivojlanadi, kasalimiz eklampsiyaga tushadi. Eklampsiyaga tushishdan nima uchun qo'rqamiz biz? Nimaga qo'rqamiz? Chunki kasal tug'ruqdan oldin eklampsiyaga tushsa, o'zidan ketib talvasaga tushsa, bunday paytlarda 30% gacha onalar o'limi yuz beradi. Agar da kasalimiz magnezin dozalarini ba'zan doktorlarimiz ham tug'ruq paytida kamaytirib qo'yadi. Nimaga? Chunki mushaklarni susaytiradi, tug'ruq paytida o'chirib turish kerak. Hozir tug'ib bo'lgandan keyin matkasi yaxshi qisqarmaydi, qon ketib qolishi mumkin kasaldan deb o'ylaydi, hatto doktorlarimiz ham. Bunday paytlarda nima bo'ladi? Tug'ruq paytida eklampsiya yuzaga keladi. Ya'ni magnez organizmga kirmadi. Ya'ni bosh miya shishlarini kamaytirishga yordam bera olmadi va kasal eklampsiyaga tushishga majbur bo'ldi, tushib qoldi eklampsiyaga. Nima uchun tug'ruqdagi eklampsiyadan qo'rqamiz? Chunki tug'ruqdagi eklampsiyada onalar o'limi 50%. Agar 10 ta ayol eklampsiyaga tushsa, shuni 5 tasi o'ladi, 5 tasi qolishi mumkin. Ana shuning uchun ham tug'ruq paytida ham hatto o'sha 7 tomchidan ketayotgan magnezimiz ketishni davom ettirish kerak. Uni hech qachon to'xtatmasligimiz kerak. Keyingisi tug'ruqdan keyin albatta preeklampsiya og'ir deb diagnoz qo'yilgandan keyin tug'ruqdan keyin ham 48 soat davomida magneziyamiz mana shu minutiga 7 tomchidan ketishini davom ettirish kerak. Nimaga? Chunki tug'ruqdan keyin ham 2 sutkagacha ayolda eklampsiya xurujlarining kuzatilishi 70% gacha kuzatiladi. 70% hatto onalar o'limi yuzaga keladi. Demak, qanchalik bu tug'ruqqa yaqin qolsa, qanchalik tug'ruq faoliyati davom etayotgan bo'lsa, hatto tug'ruqdan keyinga borib onalar o'limining ko'rsatkichlari juda yuqori o'rinlarni egallar ekan. Shuning uchun ham, masalan, bizda tushunmovchiliklar bo'lib turib, ha tug'ib bo'ldi-ki, endi magnezi kerak emas deb magnezi ulamagan paytlari tug'ruqdan keyin kasallar eklampsiya xurujlaridan, masalan, hayotdan ko'z yumgan holatlari yuz beradi. Biz mana shu onalar o'limini oldini olish uchun, kasalning ahvolini yaxshi bo'lishi uchun temani to'g'ri o'zlashtirishimiz, to'g'ri taktika qilishimiz, to'g'ri yondashishimiz kerak. Demak, preeklampsiya yengil bo'lganda faqat nazorat qilamiz. Preeklampsiya og'ir bo'lgan paytlarda nazoratimizni yanada ham kuchaytiramiz va preeklampsiya og'ir deb diagnoz qo'yganimizdan keyin kasalning umumiy ahvolini tezda baholashimiz kerak. Agarda ayolda preeklampsiya og'ir darajasi bo'lib, bemorning ahvoli, homilador ayolning ahvoli yoki ichidagi homilasining ahvoli yaxshi bo'lmasa agar, biz kutib o'tirishga vaqtimiz yo'q. 4 soatdan 12 soatda ichida zudlik bilan tug'dirib olishimiz kerak. Agar tug'ruq uylari tug'ruqqa tayyor bo'layotgan bo'lsa, ayolni o'sha amniotomiya qilib rejali kunduzi ertalabki paytlarda boshlab uni tabiiy tug'ruq uylaridan tug'dirib olishimiz mumkin. Agarda kasalning ahvoli og'ir bo'layotgan bo'lsa, tug'ruq uylari tug'ruqqa tayyor bo'lmagan bo'lsa, bunda kesir-kesish operatsiyasi masalasi qo'yiladi bu yerda. Va kesir-kesish operatsiyasi qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar kasalning ahvoli preeklampsiya og'ir qo'yganimizda ham dastlabki paytlarda kasalning umumiy ahvollari kompensatsiya fazasida bo'lishi mumkin. Qachonki dekompensatsiyaga o'tib ketsa, endi biz vaqtimiz ham bo'lmaydi, shoshilinch operatsiyaga olamiz. Lekin kompensatsiya paytida bo'lganda biz o'sha magnezni davom ettirib, nifedipin tabletkalarini berib, nazorat qilib, kasalimizni tug'dirishga qo'yishimiz ham yaxshi, to'g'ri taktika hisoblanadi. Demak, to'g'ri shoshilinch holatlarda 4 soat, 12 soat ichida tug'dirib yoki operatsiya qilib olishimiz kerak. Agar shoshilinch holatlar bo'lmaganda, baribir ham 24 soatdan ko'p vaqt kerak emas preeklampsiya og'ir darajasida. 24 soatda ichida
Yoki 24 soatda uje tug'ruqning taktikasini belgilab olishimiz kerak. Yo tabiiy tug'ruq yo'llari bilan tug'diramiz yoki operatsiya qilamiz. Bo'ldi, 24 soatdan keyingi kunlariga kasallik ahvoli og'irlashadi, buyrak yetishmovchiligi qo'shiladi, ahvoli og'irlashib, yomon tomonga qarab ketishi bu isbotlangan tibbiyotda dokazatli meditsina bu. Buni boshqa isbotlab o'tirish kerak emas. Faqat 24 soatda tug'dirish taktikasini hal qilishimiz kerak. Endi agar homiladorlik muddatiga yetmagan bo'lsa, 34 haftagacha homiladorlik bo'layotgan bo'lsa, taktikamiz qanday bo'ladi? Preeklampsiyaning og'ir darajasida. Agar 34 haftagacha bo'lsa ham, hali ayolning farzandi yo'q, bepushtlik bilan bir necha yildan keyin beriminglar homilador bo'lgan bo'lsa ham, hali muddatdan oldingi to'g'ri bo'layotgan bo'lsa ham, muddatigacha kutib o'tirish kerak emas. Bu preeklampsiyaning og'ir darajasi diagnoz qo'yilgandan keyin bu muddatdan oldingi to'g'ri bo'ladimi, muddatdagi to'g'ri bo'ladimi, taktika bir xil. Agar kasallik ahvoli boyaga aytganimizdek kompensatsiya darajasida bo'layotgan bo'lsa, preeklampsiya og'irining fonida bunda prezvremenniy rodli muddatdan oldingi tug'ruqlarda 2 kun kutishimiz mumkin. To'g'ri, 2 kun faqat vaqtimiz bor. Bu ham homiladagi distress sindromini oldini olish maqsadida. Ya'ni o'sha deksametazon 6 mg'dan 2 mahal 2 kun, ya'ni 24 mg deksametazon yuborilib, keyin preeklampsiya og'ir diagnoz qo'ygan bemorimizni tug'dirib olsak yoki operatsiya qilib olsak, uning tug'ilgan chala bolasining yashash imkoniyati oshadi. Faqat shu maqsaddagina biz 2 kun kutishga vaqtimiz bor. Agar kasallik ahvoli og'ir bo'layotgan bo'lsa, hatto vaqtdan oldingi tug'ruq bo'layotgan bo'lsa ham, biz 2 kun kutishga vaqtimiz yo'q. Bizga birinchi navbatda ayolning hayoti qiziqtiradi va bolaning hayoti bizda ikkinchi navbatda turadi bunday masalalarda. Shuning uchun ham muddatdan oldingi tug'ruqlarda ham preeklampsiya og'ir darajasi qo'yganimizda, ayolning ahvoli og'ir deb baholasak va dekompensatsiya fazalari yuzaga kelgan bo'lsa, bunday holatlarda biz albatta tug'dirib olishimiz kerak. Shu o'rinda bitta misol aytib o'tmoqchimiz. Mana masalan, o'zimizni praktikamizda bo'lgan holat, kasal 8 yil homilador bo'lmaydi va u o'sha chet elga borib sun'iy urug'lantirish yo'li bilan homilador bo'lib keladi. Sun'iy urug'lantirish yo'li bilan homilador bo'lib kelgandan keyin homiladorligining 32 haftalik muddatida 32 haftalik muddatida preeklampsiya boshlanadi kasalda. Aytilyapti, sizda preeklampsiya boshlandi. Endi 32 haftalik homilaning 50-50 yashab ketish shansi ko'p. Agar biz deksametazon qilsak, shansingiz yana 10-20% oshadi. Sizni tug'dirib olish kerak deganda ayol aytayaptiki, yo'q, men uchun juda ham bu anaqa jilani qo'xlagan homiladorligim, men buni oxirgacha ko'tarishim kerak deb norozilik bildiryapti. Biz endi shunchalik tushuntirishimiz kerakki, kasalga u rozi bo'lish kerak bizning fikrimizga. Lekin kasal bu yerda qat'iy bir fikrda turib olyapti va homilasini tug'dirishga hech qanday rozilik berilmayapti. Endi kasal rozilik berilmayapti deb uni shunday qo'yib yuborishga haqimiz yo'q. Albatta, konsulumdan yana tushuntiriladi. Shunga qaramasdan bemor norozi bo'lib o'zini norozi bo'lgan holatlarda yozma ravishda noroziligini bildirib, tug'ruq majbusdan chiqib ketyapti. Chiqib ketgandan keyin uyiga boryapti. Uyiga borgandan keyin dorilarning ta'siri asosan birinchi kunga borib kamayadi, ikkinchi kun undan ham kamayadi, uchinchi kun undan ham kamayadi. Dorilarning ta'siri ketgandan keyin ayolda qon bosimi birdan ko'tarilib ketib, uyda yo'ldoshning ko'chib ketishi alomatlari bo'lib, kasaldan qon ketyapti. Kasal doktorga borsam, doktor meni tug'dirish mumkin, bu bolam tug'ishim kerak deb o'tiradi. Uyda hamma ishga ketgan, o'zidan boshqa hech kim yo'q va unda yo'ldosh ko'chib qon ketaverib, gemoragik shok belgilari yuzaga keladi. Boshi aylanib, juda og'ir ahvolga tushgandan keyin u ko'chaga chiqish uchun harakat qiladi, qilib hovligacha chiqadi va hushdan ketib yotadi. Uni yaxshi ham qo'shnisi ko'rib qoladi, skorini chaqiradi va kasalni zudlik bilan tug'ruqxonaga olib keladi. Tug'ruqxonaga olib kelganda kasalning ahvoli gemorrag shokning 4-chi darajasida. Juda kasal o'ta og'ir ahvolda olib kelinadi va zudlik bilan
kesir kesiş operasyonu ötküzüldü. Kesir kesiş operasyonu kılınganda yoldaşın köçüp ketkenligi, içinde bolanın ölgenligini, yoldaşka kan şimirilip, inhibitsiya bolup, küveleri matkası bolganligi topladı ve matka kıskanmasdan atanik kan ketadi kasaldan. Ve kasalın matkasını alıp tashlashga majbur bolinadi. Hayoti ko'rsatma bilan va bachadonni olib tashladi kasaldi va uning o'zining umumi o'zini hayoti zo'rg'a saqlab qolinadi. Va kasal uzaytirilgan ibel apparatda qolib ketdi. Bir necha kundan keyin o'ziga kelganda ham unda nima bo'ldi? Gipoksik psixoz boshlandi. Kasal o'zini qayerdaligini, unga nima bo'lganligini bilmasdi. Savollarga ham javob bera olmadi. Oradan 10 kun o'tgandan keyin u endi o'zini balansda yotganligini bildi. Endi esi sal-sal o'ziga kelib, xotiralar tiklana boshladi. Shunda so'rayapti u: "Meni bolam qayerda?" deb so'rayapti. Va unga javob berish juda qiyin bo'ladi. Mana masalan o'sha muddatiga yetmagan homiladorlikda bu xohlagan homiladorligi, bu ayolga bu bola kerak, yana 2 haftagina saqlasa, 34 hafta bo'lsa keyin bolani yashab ketish shansi juda katta bo'ladi 34 haftadan keyin. Bu hozir 32 hafta edi, 2 hafta kutaman deb 34 haftaga yetmasdan turib bola ham bo'ldi, kasalda ahvoli o'ta og'ir ahvolda qoldi, matkasi qoldi, butun umriga tug'maytgan ayolga, baxtsiz ayolga aylandi. O'shanchin ham har bir narsani o'zimizning tajribamizda ko'rishimiz kerak emas. Dokazatini isbotlangan tibbiyotda preeklampsiyaning og'ir darajasi deb diagnoz qo'yilgandan keyin muddatiga yetmagan homiladorliklarda 2 kun ichida tug'dirib olish, muddatiga yetgan homiladorliklarda 24 soatda ichida tug'dirib olish taktikalar belgilangan. Faqat mana shu taktikalarga asoslanishimiz kerak. Endi biz preeklampsiyaning yengil va og'ir darajalarini bilib oldik. Agarda vaqtida mana shu belgilarga ahamiyat bermasak, bizning kasalimizda borib eklampsiya holati yuzaga kelishi mumkin. Eklampsiya holati bu nima degani? Bu preeklampsiya og'irini vaqtida aniqlay olmadik va natijada miya shishi boshlanib, kasalda eklampsiya boshlandi degani. Eklampsiya qanday yuz beradi? Eklampsiyaning yuzaga kelishini ham o'zining bosqichlari bor. Ya'ni buning birinchi bosqichi preeklampsiyaning dan oldingi tutqanoq holati deyiladi. Bunda sudirgi boshlanadi. Ya'ni sudirgi oldi holati. Sudirgi oldi holati boshlanishini qanday bilamiz? Kasalni yuz mushaklari titray boshlaydi. Qovoq terilari tortishadi, og'iz burchaklari tushib ketadi. Ana shunda kasalda o'zi eklampsiyaning boshlanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Agar shu paytda tezroq yordam bermasak, ya'ni droperidol qilib tez kasalni uxlatib tashlab tinchitmasak, agar magnezi silvatni yuborishni boshlamasak yoki seduksin preparatlarini yubormasak, kasal o'zi eklampsiyaga tushadi. Ya'ni unda sudirgi boshlanadi, qo'l oyoqlari tortishadi, qotib qoladi va keyin klonik sudirgiga o'tib, kasal 30 minutgacha o'ziga kelmay qolishi mumkin. Eklampsiyaga tushgan paytda yo'ldoshining ko'chib ketishi, bolaning nobud bo'lishi, onalar o'limining yuzaga kelish holatlari 70%gacha uchrashini boya aytib o'tdik. Shuning uchun ham kasalni eklampsiya holatiga tushirmaslik uchun albatta shoshilinch yordam berishimiz kerak. Eklampsiyaga tushgan paytda u og'izlarini qattiq mahkam tishlab olib, nafas ololmay qolishi, tillarini tishlab olishi mumkin. Bunaqa paytlarda og'izga og'iz ochgich, rota rashiritilni qo'yib, og'izni ochishimiz kerak, u nafas olishi kerak. Kasalni tinchlantirib uxlatishimiz kerak. Magneziy sulfatni yuborishimiz kerak. Qon bosimini nazorat qilishimiz kerak. Birinchi yordamni ko'rsatib kelishimiz kerak. Va kasalni reanimatsiya bo'limiga yotqizib, uni ahvolini kompensatsiya holatiga o'tkazishimiz kerak. Ya'ni qon bosimini hech bo'lmasa 140 ga 90 mm-gacha tushirishimiz kerak. Unda adekvat nafaslar hosil bo'lishini ko'rsatkichlarini, biohimik ko'rsatkichlarini tekshirib, kasalni operatsiyaga tayyorlashimiz kerak. Eklampsiyaga tushgan shoshilinch holatlarda kasal operatsiya yo'li bilan tug'dirib olinadi. Endi biz hamma holatlarni bilganimizdan keyin endi o'ylaymizki, qon bosimi demak 140 ga 90 dan 159 ga 109 gacha bo'lsa, preeklampsiya yengil. Agar 160 ga 160 dan yuqoriga chiqsagina 100 preeklampsiya og'ir darajasi ekan deb tushunadi ko'pgina doktorlarimiz ham hatto. Lekin afsuski bunday emas. Preeklampsiyaning og'irlik belgilari bor.
Bu preeklampsiyanın oğlu bilgileri ne? Preeklampsiyanın oğlu bilgileri bu ayolda kuz oldu da nimadir uçup yürgende buluşu. Boş aylanışı, boş ağrığı, utmayken boş ağrığı. Yani ayolda boş ağrığı bilsa, biz birinci sitraman berip koramız. Eğer sitraman bilen boş ağrığı utmasa, bu preeklampsiyanın ağrığı deyimiz. Nima uchun? Çünkü miyada şiş başlangan, endi bu ağrıqlar sitraman bilen ham utmaydı. Ana şu utmayken boş ağrıqlar bulsa, qon basımı kurtarılgan bulsa, sidikning muhtarı, kasal uzayım aytadı. Peşöpke çıkkanımda sidikning muhtarı cidde kamayıp git yaptı doktor deb aytadı. Sidikning muhtarı kamayıp gitken bulsa, yok ki opsional skravi maça kılgen paytımızda sidikte trombositler, qonda trombositler muhtarı kamayıp gitken bulsa, biyohimik analizlarımızda maçivine, kreatinin muhtarlarını tekşirip kuramız. Bu ko'rsatkichlar biyohimik analizlar oshib ketgan bo'lsa yoki ultra tovush tekshirish qilgan paytimizda qorin bo'shlig'ida asid topilsa yoki homilada homila rivojlanishidan orqada qol sindromi sizirpi yuzaga kelgan bo'lsa bunday holatlarda bu preeklampsiyaning preeklampsiya og'irning qo'shimcha belgilari deyiladi. Demak, preeklampsiyaning og'irning qo'shimcha belgilari bor ekan. Bu qo'shimcha belgilar bizga nima uchun kerak? Bizga shuning uchun kerakki, mana masalan misol uchun kasallik qon bosimi 150 ga 100 mm shimob ustuniga chiqdi. Sidikda oqsillar ham 5 mg. Shishlari ham bor butun tanasida. Preeklampsiya diagnozi qo'ydik. Mana masalan, bunda qanaqangi diagnoz qo'yamiz? Preeklampsiya og'ir deb qo'yamizmi yoki preeklampsiya yengil deb qo'yamizmi? Endi ko'pchilik qon bosimi 150 ga qachonki 160 ga 110 bo'lsa preeklampsiya og'irku. Bu yerda 150 ga 100 mm bo'lgani uchun bu preeklampsiya yengil deb o'ylaydi. Lekin mana shu preeklampsiya yengilga preeklampsiyaning og'ir belgilari qo'shilsa yoki kasallikning qon bosimi 150 ga 100 bo'lgani bilan uni bosh og'rig'i o'tmayotgan bosh og'rig'i bor. Demak, bu preeklampsiya og'ir. Yoki kasalda boringki 140 ga 90 bo'lsin qon bosimi. 140 ga 90 u, lekin kasallik hech qanaqa shikoyati yo'q. Lekin ultrazvukda asid aniqlangan, qonlar rivojlanishdan orqada qolyapti. Baribir preeklampsiyaning og'ir darajasi qo'yiladi. Yoki kasal prosta homiladorlik patologiyasi bo'limiga 140 ga 90 mm shimob ustuni bilan yotqizildi va yotqizgandan keyin biz nima qilamiz? Sidikda oqsil miqdorlarini aniqlashimiz kerak. Qanaqa aniqlaymiz? 4 soatlik sidikda oqsillar miqdorini, sutkalik sidikda oqsillar miqdorini o'lchaymiz. Mana shu oqsillar miqdorini o'lchagan paytimizda oqsillar miqdori juda ko'p chiqyapti. Va har soatlik sidik miqdorini aniqlab borishimiz kerak. Normada soatiga sidik qancha millimetr ajraladi? 50 millimetr ajralish kerak. Agarda soatlik sidik miqdorini ko'rib borgan paytimizda bu soatiga 50 millimetrdan kam ajralsa, masalan, soatiga 40 millimetr ajralsa, o'zi preeklampsiya yengil ekanligini bilamiz. Lekin soatiga 30 millimetr yoki 20 millimetr sidik ajralgan paytda o'zi oliguriya boshlandi. Oliguriyaning qo'shilishi bu preeklampsiya og'irligini bildiradi. Demak, faqat qon bosimidan orientatsiya qilmaymiz. Demak, 140 ga 90 qon bosimi chiqqan ayolda ham preeklampsiya og'ir diagnoz qo'yishimiz mumkin. Qachon? Qachonki preeklampsiyaning og'ir belgilari qo'shilganda. Bu aytganimizda sidik miqdori kamayib ketsa, biyohimiya oshib ketsa, trombositlar soni kamayib ketsa, bosh og'rig'i o'tmayotgan bo'lsa, asid hosil bo'lsa, sizirpi belgilari bo'layotgan bo'lsa, bunday belgilar qo'shilganda qon bosimida faqat gipertenziyaning qaysi bir darajasi bo'lishiga qaramasdan preeklampsiya og'ir qo'yiladi. Preeklampsiya og'ir diagnoz qo'yish nima uchun kerak bizga? Qachonki biz preeklampsiya og'ir deb qo'yganimizdan keyin albatta birinchi yordamni boshlashimiz kerak. Ya'ni magnezalni terapiya boshlanadi bu yerda. Shuning uchun ham preeklampsiya og'ir belgilarini bilish bu maqsadga muvofiq bo'lgan eng kerakli e'tiborga loyiq holatlarimizdan biri deb tushunishimiz kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, marhamat.